Joriy yilning iyul oyi yurtimizdagi kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi deb e'lon qilingan. Oylik doirasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbir Yakkasaroy tumanida bo'lib o'tdi. Tadbirda tuman hokimligi xodimlari, jamoatchilik vakillari, el ardog'idagi san'atkorlar va madaniyat xodimlari ishtirok etdi. Unda mas'ul xodimlar tomonidan ishtirokchilarga internetdagi firibgarlar, ularning aldash uslublari va kiberhujum paytida jinoyatchilar tuzog'iga tushib qolmaslik chora-tadbirlari haqida ma'lumotlar berildi. O'ylaymizki, bu kabi tadbirlar xalqimiz uchun foydali bo'lib, shu aziz yurtdoshlarimizni aynan sohadagi bilim va ko'nikmalarini oshirilishida va ushbu turdagi sohadagi jinoyatlar, ya'ni kiber tahdidlarning qurboniga aylanib qolmasliklari uchun o'zlarini zaruriy bilimlariga ega bo'ldilar va o'zlari uchun qiziq bo'lgan savollarga malakali mutaxassislar tomonidan javoblar oldilar. Xuddi shunday tadbir bank xodimlari ishtirokida ham tashkil etildi. Qatnashchilarning kiber xavfsizlik masalalariga doir savollariga aniq va batafsil javoblar berildi. Keng ko'lamli tadbirlar yana bir davlat tashkilotida bo'lib o'tdi. Unda axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlangan davrda uning axborot xavfsizligiga amal qilish masalalari atroflicha tushuntirildi. Tadbirlar poytaxtdagi barcha korxona va tashkilotlar mahallalarida davom etmoqda.